Assalomu alaykum, dadasi. Va alaykum assalom, onasi. Bugun qanaqa kunligini bilasizmi? Qanaqa kun ekan? Tug'ilgan kunim-ku. E, aytgandek, tabriklayman. Rahmat. Qarang, hozir ozgina ko'zim ketib qolib, uxlab qolman-da. Ha. Tushimda siz menga iPhone 16 Pro Max sovg'a qilibsiz. Buni ta'biri qanaqa bo'ladi? Tushunmadim. Siz menga iPhone 16 Pro Max tug'ilgan kunimga sovg'a qilibsiz. Shuni ta'biri qanaqa bo'larkin, a? Ha, bo'ldi, bo'ldi, tushundim, onasi, tushundim. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tug'ilgan kuning bilan. Rahmat. Bu gullar senga. Katta rahmat. Bu gullar sendan chiroyli emas. Bu hali hammasi emas. Bilaman. Ko'zingni yum. Xo'sh.